Aleyküm kadırdanlar, otvozlar, muhlisler, polvonlar. Bitta masalada ko'p bahs bo'lyapti. Bu masala shundan iboratki, otlarni jilovini ushlash masalasi. Ya'ni bir polvon takani ko'tarib bosib olgandan keyin boshqa polvon otni jilovini ushlab takasini so'rash masalasida bahs ko'p bo'lyapti, tanqid ko'p bo'lyapti. Bir narsani bilinglar, avvalo zamonlar rivojlandi. İnternet rivojlandi. Yillar davomida yig'ib kelgan hurmatingni, e'tiboringni bir lahzada yo'qqa chiqarishing mumkin. Muxlis bor, sen borsan. Shuncha muxlislar seni yaxshi ko'ryapti, seni olqishlayapti, sen mazza qilib ko'kka chopyapsan. Mana pandemiya paytida futbol o'ynagan klublardagi futbolistlarni bergan intervyusini eshitsang, muxlissiz futbol futbol emas dedi. Mazza qilib o'ynalmadik dedi. Hiç bir qobiliyatlarimiz ro'yobga chiqara olmadik deb gapirgan yulduzlar bor. Shunday ekan, muxlisni qadriga yet, uni hurmatini qil, lekin maqtalishni yaxshi ko'rma, kamtarin bo'l. Endi masala nimada? Masala shundaki, bir narsani bilishlaringizni xohlaymiz, polvonlar. Albatta, hammalaringni yaxshi ko'ramiz. Hech biringizga shaxsiy g'arazimiz yo'q, inshaalloh. Bir otni yetishtirish uchun insonni juda ko'p vaqti ketadi, juda ko'p umri ketadi. Polvonlar aksariyatlaringni desam xato bo'lmaydi. Masalan, ot boqib, otni yetishtirib, biya qo'yib chiqaramaysizlar. Akang, ukang, amaking, dadang, bobong bo'lishi mumkin. O'zing bevosita bu ishga yo vaqting yo'q, yo boshqa. Hatto uyda ot boqmaydigan polvonlar ham bor. Mayli, bunisini qo'ya qolaylik. Bir otni yetishtirish uchun insonni juda ko'p vaqti ketadi, umri ketadi. Uni 3-ta 4-ta avlodlarini, ajdodlarini boqib, bugun yetishtirgan otvozlar bor. O'zi choptiradi yo bo'lmasam kimgadir sotgan bo'ladi. Sotsa ham o'zidan ketgan ot, ko'pkirlik esa e'tibor bilan, diqqat bilan o'zidan chiqqan otni tomosha qilib yurgan otvozlar bor. Umri ot bilan o'tgan, umri 50 yil, 60 yil ot bilan umri o'tgan insonlar ko'pkir maydoniga kelib o'zidan chiqqan otni tomosha qiladi. Bir otni boyaga yetishtirish uchun 7 yil umri ketadi. 6'da ot, 7'de çap degen. 6'da ot bo'lish uchun 7 yil vaqt ketadi. Bir ayg'irni bir biyaga qo'shasan, undan tug'ilgan qulunni 6 yoshga yetib ot bo'guncha odam bolasini tarbiya qilish qancha mashaqqat bo'lsa, otni tarbiya qilish undan ko'ra mashaqqat. Uni tili yo'q sen bilan gaplashadigan. Lekin unda vijdon bor, u seni xohishingni, irodangni tushunadi. 6 yoshga yetguncha uni kasal bo'lsa, bolang kasal bo'lganday, uni ot boqqan biladi, Alloh biladi bu mashaqqatlarni. Shu mashaqqat bilan ot yetishtirgandan keyin otvoz qanday otni o'rgatadi? Otvoz qalinga kesib borib, takani ustida ot turib berib, aylanib, taka ko'tarib qoshga tortganda otilib chiqishini o'rgatadi. Otilib chiqib marraga yetkazib borishini o'rgatadi. Marraga yetib solish Xudodan. G'alaba nusrat Allohning huzurida. Lekin ot o'z ishini vijdonan bajarishi bu otvoz uchun, otni egasi uchun, otni tarbiya qilib yetishtirgan odam uchun mana shu rohat, mana shu kayf. Endi o'zing o'ylaginda, bir inson shuncha umr vaqt sarflab tarbiya qilgan otini, takani ko'tarib otilib chiqaman degan otini jilovini tap ushlaysan, takasini so'raysan. Birinchidan, taka bosgan polvon ham yaxshi niyat bilan keladi. Moddiy manfaat keyingi o'rinda turib, asosiy maqsadi g'alaba qozonishni niyat qilgan, marra qilishni, solim solish niyat qilgan bo'ladi. Shu hayotni tanlagandan keyin zavqi shavqi shunda. Sen jilovini ushlaysan, ot otilib otilib jonivorni shashini qaytarding, ot nima qilishini bilmaydi. Menga egam taka tekkandan keyin otilib chiqishini o'rgatgan, bu nima qilyapti deb boshini qotirasan otni. Ikkinchidan, o'zi berdi deysan. Qanday o'zi beradi senga takani? Sen polvonni qo'yib yubor yo takasini tort. Takasini tortib ol, e'tiroz yo'q. Lekin jilovini ushlama otni. Sen jilovini ushlashing xato. Qaysi jamiyatga borsang xato. Polvonda or, nomus, sharaf bo'lish kerak. O'sha sharafingni yo'qotma. Prinsiplaringa sodiq bo'l. Takani tortishingga e'tiroz yo'q. Sen uni hurmat qilasanmi, qilmaysanmi, boshqami, tort takasini. Lekin jilovini ushlab takani ber dema. U ot charchaydi, polvon charchaydi, noiloj beradi. Rozi bo'lib berdi, rozi bo'lmay berdi degan gapni qo'y. Endi polvonni o'ziga keladigan bo'lsak, polvon, takani ko'tarib bostingmi? Qaysi jamiyatga borgan bo'lsang ham takani berma. Bersang sheriklaringga ber charchagan bo'lsang.
O'zi shuni niyat qilib borasan-ku, begonaga taka beraman deb bormaysan-ku. Juda to'g'ri kelmadimi? Undan bir sichqoq echkisini olaman, yo buzog'ini olaman, yo 100 dollar pulini olaman dema. Takani yerga tashlavor. Hamma shu ishni qil, otni jilovini ushlab taka so'rash bekor bo'ladi. Shundan oladigan umidingdan sharaf seni to'xtatib qo'ydi seni, seni shashlingni qaytardi. Vijdoning bormi? Nimaga takani berasan unga? Nimaga berasan takani? Tashavar takani yerga. Berma takani. Odamda vijdon bo'ladi. Bu ishni qilayotgan polvonlarning hammasi yomon demayman. Bu ishni qilayotgan polvonlarning ichida shunday olijanob, mehmondo'st, mard, jasur yigitlar bor. Takani qoyil qilib chopadigan yigitlar bor. Shu ishni kasb qilgan eshaklar bor. Shu ishni kasb qilib olgan. Maydoniga, mahalliy maydoniga kelsa, darrov otni jiloviga yopishib, orqasidan 3-4 ta, 4 ta sheriklar turtib, boshqa qilib haligi polvonni o'rtaga olib, takasini zulm bilan, zo'ravonlik bilan tortib oladigan, zulm qilishini, zo'ravonlik qilishini bas qil, zulmning jazosi zulmdir. Barchamizni Robbimiz Alloh, Alloh adolatli hakam zot. Nima qilasan? Birovni qarg'ishiga uchrab, yetti pushtingga, yetti avlodingga la'nat keltirib nima qilasan? La'nat uradi agar shunga sazovor bo'lsang. Sen o'ylaysan, u otni boqqan odam, yo o'sha polvonning otasi otangga rahmat deydimi, padaringga la'nat deydimi? Sen shuni bir o'ylab ko'r. Ja urushging keladigan bo'lsa, ringga borib urush. Ko'raylik seni bir duxingni, zo'rligingni, birga bir urush. Uloq ko'pkar maydoni urushadigan maydon emas. Uloq ko'pkari ot chopadigan, ko'pkar chopiladigan maydon. Ko'pkar chopib o'zingni ko'rsatsang-chi. Mahalliy bo'lsam, oxirini solishim kerak deb takani jilovga yopishasan otni. Otni shashini qaytarasan, polvonni shashini qaytarasan. Men uni shunday qo'yib yubor demayman. Takasini tort. Tortib ol, harakat qil, ko'pkar chop. Jilovini ushlab olma. Ota bobom palon qilib ko'pkar chopgan deb ota bobongni pesh qilishini yaxshi ko'rasan. Yaxshi ko'ramiz hammamiz. Agar 30-40 yil oldin otni jilovini shunda ushlaganingda 10 ta ota bobong atrofingda turganida 10 tasi kallangga qamchini dastasini urardi. Otni jilovini ushlama deb. Otni shashtini qaytarma, bu jonivorni bu darajaga yetkazish uchun inson juda ko'p mashaqqatli mehnatlar qilgan. Bu otga shu narsani o'rgatish uchun hazil mehnat qilinmaydi. Mana kecha Alloh rozi bo'lsin, otni yaxshi toblaydigan inson ekan. Men ham suhbat bo'lmaganman. O onamı körmegem ben. Lekin otlarını toblaşta, parvarış kılışta hakiki otvazlarca yandaş edigen insanlar var. Geçe Cizahlı'dan Mamacan Kassap otu varken Maradona degen ot cüde kalıp göçleri cahide kegen ot iken. Kalındaki işini körgenim yok. Lekin yolda taka tekkenden ki canavarını ketişini işini gördük. Subhanallah, maşallah, köstegmesin. Bu derece yetkazışın özü buladım atını. Ot faqat intilyapti marraga qarab, harakat qilyapti. Bu harakatdan keyin polvon bo'lgan odam biladi takani qanday borgan sari mahkamlanib borishini. Ot intildimi, taka taqimda mahkam bo'ladi. Ana shunaqa qilib otni yetishtirishni o'zi bo'ladimi? Sen shartta otni jilovini ushlab, ot shashtini qaytarib, u jonivorni nima qilasan? Bu jonivorga, bu jonivor egamni xursand qilaman, meni siylab silpalagan, meni parvarish qilib yedirib ichirgan egamni xursand qilaman deb shu ishni qilyapti u ot. Sen u peshonasiga qiyomatgacha xayr baraka bitgan otni unaqa shashtini qaytaraverma. Otni hech bir egasi sendan rizo bo'lmaydi. Hech bir polvon sendan rizo bo'lmaydi. Faqat seni sheriklaringgina senga ko'tarib beradigan bo'lsa juft bo'lib chopish bor. E'tiroz yo'q, chopinglar. 10 kishi bo'lib ko'pkar chopinglar. 20 kishi bo'lib ko'pkar chopinglar. O'zlaring bir-birlaringga takani uzatinglar. Mayli, bu ham bir texnika, bu ham bir mahorat. Lekin boshqa birov keldimi, takasini tort. Otini jilovini ushlama. Baraka topkir, bu ishni qilma. Bu ishni qilib yurgan odamlarga havas qilma. Bu ishni kasb qilgan odamlarda xayr yo'q. Alloh taolo bir karra, ikki karra jazosini bersa, ko'zi ochilgani ochiladi, ko'zi ochilmagani go'rda ochiladi ko'zi. Nakir bilan munkar keladi savol javobga, inshaallohu karim. Robbin kim degan savolda boshlanadi ko'zi ochilishini. Biz ergashadigan inson payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. U zoti babarakatga ergashamiz. U kishiday bo'la olmaymiz. Odamlarning sayyidi, payg'ambarlarning sayyidi, Allohning mahbub quli, lekin bizni payg'ambarimiz, islom ummatini payg'ambari,
Ana u zotı barakat qanday o'zini tutgan bo'lsa, ana u kishiga ergashinglar. Odobda ham, axloqda ham, munosabatda ham, mardlikda ham, jasoratda ham. Hammasida shu kishiga ergashishimiz lozim bizga, lobut bizga, farz bizga. Mehmonga izzat-ikrom ko'rsatish bu musulmonning ziynati, musulmon qilish kerak bo'lgan shart bo'lgan ish. Qachon bu narsani tushunib yetadi polvonlar? Tanigan tanimaganingmi mehmonlarga hurmat izzatini joyiga qo'ygin. Seni maydoningga keldimi? O'zingni shu bilan ko'rsatgin. Qoyil qolsin seni polvonligingga ham. Ne bir polvonlarni ko'raman, alhamdulillah polvonlarni qara kundan kunga. Kecha mana bir yigit endi ismini aytib o'tirmayman, taka bosdi. Shu ko'rib shunday havas qildim shu yigitga. Miq o'tmaydi ya. Haligi taqimini pastida taka, taqimini tashqarisi, pastidagi taka shunchalik darajada qattiq qimirlab o'ynab ketyapti, lekin etigi otga xuddi yopishib qolganday, betonday takani bosib olgan. Bir qo'li bilan qamchini urib kirib bordi o'sha marraga. Bobur polvon yetaklab ketdi. Alloh rozi bo'lsin. Mana haqiqiy polvonlarimiz yetilyapti. Lekin shu polvonliging bilan, shu mahorating bilan, shu jasorating bilan inshaalloh karim mehmondo'st bo'l, mard bo'l, sharafing bilan, nomusing bilan ko'pga chiqib tarixda qolasiz. Mana shunaqa yigitlarimiz ko'payyapti, alhamdulillah. Zo'r otlarimiz ko'payyapti. Men aytganman, O'rta Osiyoni madaniyat markazi O'zbekiston bo'lgan. Polvonlikni ham markaz O'zbekiston bo'lishi mumkin. Faqat Xudo xolasa munosabat o'zgarishi kerak. Islom dinimiz qanday bizga ta'limot bergan bo'lsa, qanday go'zal axloq bilan, qanday odob bilan chopishimiz kerak bo'lsa, shunday ko'pga chopishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Mashaqqat bo'ladi, ba'zi narsalardan voz kechishga to'g'ri keladi, lekin oxiri oqibat xayr bo'ladi inshaalloh. Butun O'rta Osiyo kelib O'zbekiston ko'pkarini tomosha qiladigan ko'pkarlar bo'ladi. Urush janjaliga qarshi chiqish kerak. Urush janjalini to'xtatish kerak. Urushadiganlar jo urushqoq bo'lsa, jo'joxoraz bo'lsang, borib urushadigan joylar bor. Boringlar ana ringga chiqinglar, ana shu yerda o'zlaringni ko'rsatinglar. Hammalaringa sog'lik, salomatlik, inshaallohu karim. Hamma vaqt aytamiz, uloq ko'pkar, umma otni yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun otni ot bilan bo'lgan sportni eng ma'lum va mashhuri O'rta Osiyoda mana shu uloq ko'pkari. Bu ko'pkarda odob axloqni joyiga qo'yadigan bo'lsak, normalarni joyiga qo'yadigan bo'lsak, otlarning boshiga urishni to'xtatib, polvonlarga zulm qilishni to'xtatib, mana bu tros qamchi har xil qattiq jismlardan foydalanishni to'xtatadigan bo'lsak, umumiy to'da qalinga chidaydigan ot uchun bu o'ziga yarasha bir chiroyli bir zo'r sport turi. Bu kelib tomosha qilsang haqiqiyligi yigitlarni zabardasi chopadigan sport turi bu. Haqiqiy mardlar chopadigan sport turi. Buni yana ham chiroylilashtirishimiz kerak. Jahon andazasiga yaqinlashtirishimiz kerak. Butun dunyo xalqi tomosha qilsin, ko'rsin. Bunaqa jangovar sport yo'q. Bu yer yuzida yagona sport desak bo'ladi. Faqatgina biz odob axloqimizni azinga to'g'rilasak, normalarini to'g'rilasak, shubha yo'q, bu yana ham buni muxlisi auditoriyasi kengayadi. O'rta Osiyodan tashqariga chiqadi. Dunyo tomosha qiladigan sportku bu. Qaranglar qanday shijoat, otdagi shijoatni qarang. Palvonlarning shijoatini qarang. Muxlislarini qarang, muxlislarini. Qaysi sport turida bor? Qor, yomg'ir, loy kechib borib, minglab odamlar borib muxlislik qiladigan. Toza stadiondagi skameykalarga borib, ozgina yomg'ir yog'sa stadionni tashlab ketadigan muxlislar ham bor. Men futbol muxlislariga qarshi emasman. Palon fanatlarga qarshi gapirayotganim yo'q. Lekin mana bu muxlislar ham boshqacha muxlisda bu. Inshaalloh rivojlansin, yaxshi bo'lsin, tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin, go'zal bo'lsin. Biz shuni tarafdorimiz. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Polvonlarimiz omon bo'lsin.